Koronavirus xavfi kundan kunga ortib borayotgan bugungi davr har birimizdan ogohlik, tartib-intizom hamda tozalikka rioya qilishimizni talab qiladi. Imkon qadar aholi gavjum joylarga bormang. Ehtiyoj yuzasidan savdo markazlari, supermarketlarda bo'lganingizda esa boshqalardan kamida 2 metr uzoqlikdagi masofani saqlang. Bozorlarda garchand bu borada belgilar bo'lmasa ham, qoidalarga amal qiling. Qo'l berib ko'rishdan oldin yaxshilab o'ylab ko'ring. Yaqinlaringiz, oila a'zolaringiz hayotini xatarga qo'ymayapsizmi? Yaxshisi bu odatdan voz keching. Ahamiyatsiz bo'lib ko'ringan kichik holatlar katta tashvishlarni yetaklab kelishiga yo'l qo'ymang. Unutmang, siz o'zingizgina emas, yaqinlaringiz salomatligi uchun mas'ulsiz.